coca cola adidas ford lego kabi yuzlab kompaniyalar foyda olish uchun adovatni to'xtat kompaniyasi doirasida facebook va unga qarashli instagram ijtimoiy sahifalarida iyul oyida reklamalarni to'xtatmoqda ular facebookdan o'z sahifalarida nafrat qo'zg'atuvchi postlar yolg'on xabarlar fitnali ma'lumotlarga to'siq qo'yishni talab qilmoqda That they are adovatli bayonotlar irqchi postlar oq tanli irqchilar postlari turli xil yolg'on va insofsiz siyosiy reklamalar facebook sahifalarida keng tarqalmoqda biz amerikadagi yirik kompaniyalarga murojaat qilib hech bo'lmaganda bir oy reklamada tanaffus e'lon qilishni so'radik deydi boykot tashkilotchilaridan biri jim stayr Boykotchilar facebook rahbari mark Zuckerbergdan facebookda ushbu holatlarni qattiq nazoratga olishni ayniqsa saylovga doir yolg'on ma'lumotlarni topib o'chirishni talab qilmoqda Within... kichik o'zgarishlar Facebookga ham foydali bo'ladi kompaniya saylov paytida odamlarni yo'ldan urayotganlarga sherik bo'lib ko'rinishni istamaydi deydi tahlilchi yel aysenstat facebookni yaxshilashga mukammallashtirishga hamisha da'vatlar bo'lib kelgan ba'zilar uni nazorat qilishga chaqiradi boshqalar esa kompaniyani bo'lib aksiyalarning boshqaruv paketiga egalik qiluvchi Zuckerbergni boshqaruv kengashiga bo'ysundirish kerakligini aytadi yana kimdir kampaniyaga axloqshunoslarni yollab qarorlar qabul qilishda ularga vakolat berishni taklif etmoqda muayyan qadriyatlar to'plami bor deb o'ylamayman bo'lsa yaxshi bo'lardi bunday qadriyatlar yaxshilikni targ'ib qilishga inson huquqlarini himoya qilishga kompaniyani to'g'ri yo'lga boshlovchi tamoyil sifatida xizmat qilishga yordam berardi deydi santa klara universitetidan don haydar facebook nafratli postlarga qarshi ekanini bildirib bunday ma'noga ega reklamalar yuzerlarga yetib bormasdan avtomatik ravishda o'chirilishini eslatdi yaqinda kompaniya tashqi auditga rozi bo'ldi boykot tashkilotchilaridan biri facebookning zararli materiallarga qarshi qanday kurashayotganini mustaqil ravishda tekshirishni talab qilgan facebook qoidaga zid ravishda qo'yilgan materiallar saylangan rasmiylar tomonidan qo'yilgan bo'lsa ham olib tashlanishini kompa nazarida zo'ravonlikka yoki saylovchilarning ovoz berish huquqidan mahrum bo'lishiga yetaklovchi postlar o'chirilishini ham ma'lum qildi tanqidchilar bu choralar kamlik qilishini aytadi yes, ko'p narsani o'zgartirsa bo'ladi albatta ammo xohlasharmikan facebook ma'lumotlarni tarqatishga odamlar bilan aloqa qilishga doir barcha yozishmalar ustidan monopoliyani qo'lda saqlab turarkan va dunyoda eng yirik va hukmron kompaniya bo'lishda davom etarekan o'zgarishlar rozi bo'larmikan deydi yel ayzenstat boykot tashkilotchilariga ko'ra ularning kompaniyasini xorijdagi shirkatlar ham qo'llab quvvatlamoqda va bu harakatdan davomiy natija chiqishini bilish uchun vaqt talab etiladi odil ro'zaliyev vashington